Assalomu alaykum, подписчик lar. Kechki videomiz Cobalt bo'ladi, xudo. Uchinchi pozitsiya, 2014 yil. Mashinamiz 15lik disklar bilan bo'ladi. Ballon zo'r holatda. Endi ballon nima uchun ballonni aytaverasan deb kommentariyada bu jo'ramiz, ukamiz, og'amizmi, bilmayman. Endi ballonni borda aytamiz, yo'g'ini yo'qda aytamiz. Uchinchi pozitsiya, rullar ko'tarilib tushiriladi. Avtomatda. Yo, bismillah, konditsioner, mexanika, magnitofoni bor, registratorlari bor mashinada. Motor tarafini ko'rsatamiz. Mana mashina. Baxmal чехол, о, салон, четкий mashinamiz. 2014 yil. Metan gaz metallari bor, запаска ichida turibdi. 92 million deb turibdi. 92 million chiroyli qaytib beradigan. Aytilish bahasi, do'stlar. Barter, avtokredit, ozroq yetar etmasa qarashib turadi bemalol. Mana avizlari bor. Mana четкий turibdi mashinamiz, akkumulyator, metan gazlari. Do'stlar. 92 million chiroyli qaytib beradi. Barter, avtokredit, ozroq yetar etmasa qarashib turadi. Qarashib turadi. Telefonlar aytaman. Telefon aytib 99 317 65 75 raqamga televizor, Telegram, WhatsApp'imiz bor. Musofirda yurtdoshlarimizga bemalol shu WhatsApp, Telegramdan ko'rib, qolgan ma'lumotni Telegram, WhatsAppdan telefonni olsa bo'ladi. Do'stlar, bundan boshqa mashinalarimiz ham bor. Kelaversa, mashinamiz shu bir tagida shu avtositda turadi. Xudosi, undan boshqa mashina bo'lsa, Xudosi, bunamiz baraka bo'ldi. 2021 yil. Mashinamiz абсолютно родной. Hozir ustaga olib borib tekshirtirdi. Hozir pulga ketdi bu mashina, xudo xohlasa. Bu baraka bo'lgan videosini chiqarib beraman. 14, 15 avtomat, 22, 22, 13, 17 Matizamiz bor. Ha, mana mashinani aytib o'tay. Kimda 10 million, 5 million bo'ladigan bo'lsa, договор ga beraveraman. Motor saz. O'zim remontlatib qo'yibman. 5 million so'm расход etdim. Ходовой motorni saz. Garantiya mashinamiz. De general demiş beramiz. Kelaversa kelishaveramiz. Emas sotiladi bu. Matiz, Tico bari sotiladi. Kelaversa, xudo xohlasa.